moziyga qaytib ish ko'rmoq xayrlidir dedilar. Biz bir necha ko'rsatuvlarimizdan beri o'zbek xalqining kelib chiqishi, 92 bovli o'zbek urug'lari, ularning paydo bo'lishi va tarqalishi buguni haqida fikr yuritib kelmoqdamiz. Bugun esa Durman urug'i haqida ma'lumot beramiz. 92 ta o'zbek urug'i shajara ro'yxatlarida Durman degan urug' nomiga duch kelamiz. Bu Durman etnik atamasi 13-chi asrdan boshlab, o'sha Chingizlar, umuman turk-mo'g'ul uluslari davridan beri ma'lum. Ungacha to'g'ri, undan bir 300 yilcha oldin yozilgan vaqt o'sha Mahmud Qoshg'ariy asarida bo'lsa yoki Orxun Inasobitlik toshlarida bo'lsin, bunaqa urug' nomiga duch kelmaymiz. To'g'ri, 20-30 talab turkiy urug'lar nomlarini biz o'sha 18-chi asrda, 11-chi asrda yozilgan turli yozma manbalar, ayniqsa turkiy manbalarda uchratamiz ko'pchiligini, lekin aynan Durman degan urug' nomiga duch kelmaymiz. Bu nima bilan aloqali? Bu o'sha Durman urug'i, to'g'ri, o'sha turkiy urug' sifatida bir nechta urug'lar nomi sifatida balkim bilingandir, lekin aynan yozma manbalarga tushib qolgan, o'sha yozma manbalarda qayd etila boshlagan davr 13-chi asrga to'g'ri keladi. O'sha Rashididdinning Jomiy tarix asari bo'lsin yoki Mo'g'ul tarixlari tarixi bilan bog'liq bir nechta asarlarda bo'lsin. Masalan, Juvayning tarixi Jahongir shoh asari bo'lsin yoki Mo'g'ullarning Gigizli tarixi yoki o'sha Altan topchi degan Mo'g'ul azchat asari bor yoki boshqa turkiy tillardagi asarlarda, masalan, O'g'iznomada biz duch kelamiz. Durman so'zi aslida mo'g'ulcha so'z bo'lib, dorba so'zidan kelib chiqqan va mazkur dorba so'zining ma'nosi tarjima qilinganda to'rt ma'nosini beradi. Mazkur urug'ning kelib chiqish to'g'risidagi ma'lumotlarga yuzlanadigan bo'lsak, eng mufassal ma'lumot Abulg'oziy Bahodirxonning Shajara-i Turk asarida keladi. Va boshqa asarlardagi ma'lumotlarga ham yuzlanadigan bo'lsak, biroz u yerdagi ma'lumotlar tarqoq holatda va bevosita bu urug'ning kelib chiqishi haqidagi ma'lumotlar biroz mavhumroq berilgan. Shu sababli ham dastavval Shajara-i Turk asarida kelgan o'sha bu urug'ning kelib chiqishi haqidagi ma'lumotga yuzlanadigan bo'lsak, Abulg'ozi Bahodirxonning hikoya qilishicha, mazkur urug'ning, ya'ni Durman urug'ining kelib chiqishi bevosita Mo'g'ul xoni to'rasi hisoblangan shaxsning 5 o'g'li bo'lishi hamda 5 o'g'ildan 4 o'g'il bevosita urug'ni tashlab chiqib ketishi natijasida sodir bo'lgan voqelikka borib taqaladi. Ya'ni bevosita kenja o'g'ilning taxt vorisi etib tayinlanishi, ya'ni vasiyat qilib qoldirilishi natijasida 4 o'g'il norozi bo'ladi va hamda isyon ko'tarishadi. El ammo buni qabul qilmaydi va buning natijasi o'laroq ular yurtni tashlab chiqib ketishadi. Va yurtni tashlab chiqib ketganlaridan so'ng ma'lum bir vaqt o'tib, ular boshqa ellarga qorishib ketadilar va shu asnoda, demak, dormonlar shakllangan degan qarashlar mavjud. Ya'ni aynan shu 4 aka-ukaning avlodlari, demak, dormonlar deya ataydi Abulg'ozi Bahodirxon. Lekin ayrim urug' nomlari bor, bularni ham yozilishida, ham aytilishida, ham ma'nosining anglanishida muammolarga duch kelamiz. Masalan, qaysi bir joyga borsangiz Durman yozganini ko'ramiz, qaysi bir joyga borsangiz Durmon yozyapti-da. Qaysi biri to'g'ri degan savollari tug'ilishi mumkin. Aslida o'sha ilk paydo bo'lgan paytda bu hali Durman deb, Durmen nam deb aytilardi. Buning ma'nosi Mo'g'ul tilida 4 degani. 4 ta urug'ning birlashmasi. Manbalarda keltirilishicha, Durman urug'i 15-chi asrda, Abulxayr xon davrida, umuman o'zbek ulusida katta nufuzga ega hisoblangan. Ular O'zbekiston hududida 16-17 asrlar davomida Dasht Qipchoqdan kelib o'rnashganligi haqida ma'lumotlar bor. Turk Mo'g'ul qabilalarining kelib chiqishi, genealogiyasi va ular haqida mufassal ma'lumot beruvchi asar hisoblangan Rashiddinning Jomiy tarix asarda ham bu urug' haqida ma'lumotlar kelgan va undagi keltirilgan ma'lumotga asoslanib aytadigan bo'lsak, mazkur urug'ning kengayish, ya'ni o'sha tarqalish hududlari sifatida biz Eron va Turon hududlari keltirilganligi, hattoki o'sha Qozonxon boshqaruvi davrida Eron hududlari, demak, aynan dormonlar tomonidan boshqarilganligi to'g'risidagi ma'lumotlar uchraydi. Undan keyingi davrga yuzlanadigan bo'lsak, asosiy ma'lumotlar bevosita o'zbek ulusining shakllanishi va o'zbek ulusidan keyingi jarayonlarga borib taqaladi. Xususan Movarounnahr, ya'ni bizning yashayotgan bugungi O'zbekiston hududlariga Durman qabilasining asosiy migratsion jarayonlari yuz bergan
davrlar haqida ma'lumot beruvchi manbalarda ko'proq ular haqida ma'lumotlar uchraydi. Xususan, o'sha Qo'qistonining tarixi Abulxayrxoniy asariga yuzlanadigan bo'lsak, bu asarda ham aytiladiki, bevosita Abulxayrxon saylash orqali taxtga kirib keladi va saylanish jarayonida qatnashgan qabilalar orasida Dorman qabilasi ham sanalib o'tiladi. Va undan keyingi davrda biz bilamiz, Abulxayrxonning vafotidan so'ng ushbu ulus bir nechta qismlarga bo'linib ketgan va bu yerda keyingi bir 20 yil oraliqdan so'ng Muhammad Shayboniyxon boshchiligidagi o'sha ma'lum bir to'da deymizmi yoki bir guruh taxt uchun da'vogarlik qiladi va 1480 yildan boshlab uni qo'llayotgan dastlabki 5 qabila ichida ham dormonlar zikr etilganligini ko'rishimiz mumkin va keyinchalik ularning soni 14 taga yetgan va bu davrda ham dormonlar uni qo'llab-quvvatlagan va uning asosiy qo'shinining tarkibidagi kuch sifatida dormonlar ham zikr etiladi va bu haqdagi ma'lumotlarga yuzlanadigan bo'lsak, bu bevosita Muhammad Solihning Shayboniy nomi asarida yoki Kamoliddin Binoyining aynan shu nomli asarlarida keltirib o'tiladi. Masalan, Kamoliddin Binoyining asariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yerda demak 56 ta amirlar nomi sanab o'tilgan va 56 ta amirlarning barchasi demak 16 ta urug'ga tegishli bo'lgan va bu urug'lar ichida ham dormonlar zikr etilganligi, demak o'sha Shayboniylar davrida ham dormon urug'ining nufuzi keng bo'lganligidan darak beradi. O'zbek urug'i haqida gapiradigan bo'lsak, ularning tarkibida ham dormonlar mavjud bo'lgan va barcha mualliflar tomonidan yozilgan asarlarda Dorman qabilasi aynan 92 o'zbek urug'i ichida tavsiflanadi. Undan oldin masalan o'sha Venger olimi sanalgan Armeni Vanberining asarida ham dormonlar haqidagi ma'lumotlar uchrashini ko'rishimiz mumkin. Tarixdan ma'lumki, Shayboniylar davrining eng gullab yashnagan vaqti Abdullaxon ikki hukmronligiga to'g'ri keladi. Bu davrda Durman urug'i vakillarining nufuzi nihoyatda ortib borganligi to'g'risida ma'lumotlar uchraydi. Xususan, Sulton Yorbiy Durmonni alohida zikr etib o'tish kerak va u va Turumbiy boshchiligidagi qo'shin Marsga Abdullaxon ikki borishidan oldin yetib borgan va bundan ham ko'rishimiz mumkinki, demak Abdullaxon ikki boshqaruvi davrida dormonlar asosiy bir harbiy tayanch vazifasini o'tagan deya xulosa berishimiz mumkin. Aynan Abdullaxon ikki boshqaruvi davri haqida ma'lumot beruvchi asar sanalgan Abdulla nomi yoki uning ikkinchi nomi Sharafnomai Shohiy asariga yuzlanadigan bo'lsak, bu asarda ham qisqacha dormonlarning kelib chiqishi haqida ma'lumot uchraydi va ularni nurenlardan tarqagan, ya'ni bugungi kunda biz bu so'zni norin ko'rinishida ishlatamiz va qirg'iz xalqi o'sha tarkibida bo'lgan norin qabilasi bilan ularning kelib chiqishi bir ekanligi to'g'risidagi farazlar ham aynan shu asarda keltirilgan ma'lumotlar asosida berilganligini ko'rishimiz mumkin. Va keyingi davrlarda, xususan Ashtarxoniylar davridagi dormonlarning demak ijtimoiy hamda siyosiy hayotdagi ta'siri haqidagi ma'lumotlar bu davrni yoritib beruvchi bir qancha asarlarda uchraydi. Xususan Ubaydulloh nomi, Tarixi Abulfayzxon yoki deyishimiz mumkin Tarixi Muqimxoniy asarlarida ham Dorman qabilasidan bo'lgan shaxslarning bir nechta yuqori lavozimlarga tayinlanganligi to'g'risida ma'lumotlar uchraydi. Xususan ular parvonachi, eshikog'a boshi yoki aytishimiz mumkin devonbegi, hattoki hokim va bi darajasiga ko'tarilganlari mavjud bo'lgan. Xususan Muhammad Beyni misol qilishimiz mumkin yoki Muhammad Rahimboy Samarqand hokim bo'lganligini biz alohida zikr etishimiz mumkin. Ya'ni bundan ko'rinib turibdiki, demak Buxoro xonligining umumiy tarixiga yuzlanadigan bo'lsak, dastlab ular o'sha Shayboniylarning kirib kelish jarayonida katta bir kuch sifatida tayanch vazifasini o'tagan bo'lsa, keyingi asrlarda ular ham bevosita Ashtarxoniylar boshqaruvi davrida ham o'z mavqeini saqlab qola olgan. Durmanlar bugun yurtimizning ko'plab hududlarida istiqomat qilishadi. Ular asosan Zarafshon daryosining o'rta oqimi, Surxondaryoning yuqori qismida, qisman Xorazm viloyatida joylashgan. Bugungi kunda Durmon nomli qishloqlarning ko'pligi ham buning dalilidir. Ular o'sha 1220 yillardan boshlab ko'cha boshlagan bo'lsa, o'sha Mo'g'uliston, Oltoy hududlaridan ular keyinchalik butun Markaziy Osiyoda
ayniqsa O'zbekiston hududida ko'proq joylasha boshlaydi. Asosan Amudaryoning yuqori havzasida kuzatamiz. Sababi bir nechta Durmon nomli qishloqlar, Durman yoki Durmon nomli qishloqlarni biz Janubiy O'zbekistonda Surxondaryo viloyatida, Tojikistonning o'sha Kofirnixon daryosi havzalarida, o'sha Bobotog' degan joylar bor. Shu tomonlarda Durmanlarni ko'p uchratamiz. Hattoki o'sha Tojikistonda 1926-yillarda umuman hali o'sha Turkiston parchalanib, endi milliy birliklar, milliy jumhuriyatlar tashkil etila boshlagan paytlarda hali O'zbekiston Sovet Respublikasi paytida ham o'sha o'tkazilgan aholi ro'yxatlarida durmanlar o'zbek urug'i sifatida ko'p sonli urug'lardan biri sifatida ro'yxatlarda qayd etilganligini ko'ramiz. Qo'ng'iroqlar bilan qo'shni yashaydigan, laqaylar bilan qo'shni yashaydigan aholi sifatida bilamiz. 2010-yilda Tojikistonda o'tkazilgan aholi ro'yxatida 7000dan oshiq durman o'zini durman urug'idan deb biladigan o'zbeklar borligi aniqlangan. Aslida ular soni yana ham ko'proq bo'lishi mumkin. Ayniqsa Surxondaryo viloyatida umuman durman degan anchagina aholi guruhlarini bilamiz. Ularning qishloqlar, durman nomli qishloqlar ham Buxoro vohasida, ham Samarqand viloyatida, masalan, Xatirchi, Ishtixon dedi bir nechta tumanlarda kuzatamiz. Qashqadaryoda, Toshkent viloyatida, keyin Xorazm tomonlarida ham o'sha durman Durmen degan qishloqlarga duch kelib qolamiz. Ularning hammasi o'sha aynan bir turk mo'g'ul yoki mana turkiy urug'ning vakillari yashagan qishloqlar, aholi maskanlari deb e'tirof etish kerak. Durmanlarni biz masalan mo'g'ullarning bir urug'i sifatida durban shaklida uchrashni kuzatamiz. Haqiqatan ham durman so'zini hozir o'zbek tilida o'sha bir joy nomi sifatida bir necha joylarimizda, umuman shaharlarimizda yoki umuman viloyatlarimizda tarqalganligini biladimiz, kuzatamiz. Oddiygina misol, masalan, Toshkentda ham Durmon bog'i bor, masalan. Bu ham aholi guruhining bir qishloq bilan bog'lanadi. Aslida keyinchalik mahallaga aylanib, keyinchalik o'sha Durmon bog'i tashkil etildi. Yoki boshqa joylarga, viloyatlarimizga borsak, Durman degan qishloqlarni qo'shib kelib qolamizda. Endi kimlargadir bu oddiygina bir shunaqa nom ekan deb hayolga kelishi mumkin, lekin uning ma'nosini chaqish juda qiyindek ko'rinadi. To'g'ri, masalan, Qarliq degan qishloqni ko'rsak, o'sha Qarliq urug'i qor bilan aloqali bir urug' ekan deyishimiz mumkin. 1140 degan qishloqlarni ko'rishimiz, urug'larni bilishimiz mumkin. Aynan harbiylar birlashmasi, minglik qo'shin, yuzlik qo'shin yoki 40lik bir gvardiya, shular orqali urug'lar nomi vujudga yuzaga kelganligini bila olamizda, kuzata olamiz. Bundan tashqari faqatgina Buxoro shahri va atroflarida emas, undan uzoqroqdagi Qorako'l yoki Olot tumanlarida ham Durman nomli qishloqlar borda. Ularni masalan bilamiz, mana shu ikkita tumanda ko'proq o'sha o'g'uz lahjasida so'zlashiladi, o'sha o'zbeklarning o'g'uzcha so'zlashuvchi yoki turkmanlar yashaydi bir qismi. Aynan Durman degan qishloqlarda yashovchi o'zbeklar ko'proq bu Qarliq lahjasiga xos xususiyatlarini saqlaganroq. Va bular ko'proq hozirgi kunda o'sha ko'proq o'troq bo'lib ketgan, o'troqlashgan o'zbeklar sifatida ham bilinadi. Masalan, Kogonda ham, Kogon tumanida ham ancha-muncha durman qishloqlari bor. Shunga o'xshab Samarqand yoki Navoiy viloyatlari joylashgan o'sha Zarafshon vodiysi yoki Zarafshon vohasidagi o'nlab o'troq, umuman dehqonchilik bilan, mevachilik bilan shug'ullanadigan aholi guruhlarining ham bir qismi o'sha durmanlar. Aynan masalan o'sha hozir Qiziltepa atrofida, Karmana atroflarida durman qishloqlari ham nisbatan o'sha dehqonchilikni yaxshi o'zlashtirgan aholi sifatida bilinadi. Ayrim hududlarda durmanlarni ko'proq biz chorvador aholi sifatida bilamiz, masalan Surxondaryoda, Qashqadaryoda. Boshqa ayrim joylarda esa o'sha iqlimdan, geografik joylashuvdan kelib chiqib, bularning mohir dehqonlarga aylanganligini kuzatamiz. Lekin baribir o'sha qadimgi turkiy, qadimgi o'zbek an'analarini yaxshi saqlagan bir aholi guruhi, o'zbeklarning bir guruhida sifatida bilamiz. Durman urug'i nomi ayrim manbalarda Durmon nomi bilan uchraydi. Buning ham o'ziga xos sabablari bor. Bu haqda mutaxassislar shunday deydi.
Endi bu nomning atalish to'g'risida gapiradigan bo'lsak, uning turli xil atalishiga guvoh bo'lamiz. Masalan, Toshkent yoki Toshkent viloyatida yashayotgan aholi Do'rmon so'zini aynan Do'rmon shaklida talaffuz qiladi, lekin boshqa hududlarga ko'chadigan bo'lsak, Do'rmon yoki Do'rmon shaklidagi atalishlar ham mavjud. Endi buning tarixiy ildizlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bevosita aynan urug'lar nomi zikr etilgan asarlarda ham uning turlicha atalishiga guvoh bo'lamiz. Aynan tarixiy manbalarda ham bir xil atalmagan va shu buning asosiy sababi sifatida biz aytishimiz mumkinki, bu shevalar yoki o'sha hududlardagi lahjalardan kelib chiqqan holatda mualliflar shu shaklda qo'llagan va aholi tomonidan ham aynan o'zlariga mos hamda qulayroq shaklda qo'llanilishini ko'rishimiz mumkin. Shu sababli ham mazkur o'sha etnotoponim aytishimiz mumkinki, turli xil nomlar asosida ataladi va buning asosiy sababi yuqorida ko'rsatib o'tgan omilimizga borib taqaladi. Do'rmonlar ham boshqa qavmlar kabi bir necha tarmoqlarga ham bo'lingan. Oq qo'yli, uvoq, uchurug, ko'kchelak, no'g'ay, gurdak, Oytamg'ali kabi urug'lar Do'rmonlarning eng yirik tarmog'i hisoblanadi. Ularni demak 4 ta urug' deb bilinar edi. Hozirgi kunda o'sha o'zbek do'rmonlarining orasida ham 3-4 ta urug'larni uchratib qolamiz. Ularni haligacha nomlanishi bor. Masalan, uch urug' deydi. 3 ta urug' degan ma'noda alohida bir bo'linmasi yoki no'g'ay degan urug' bor. Bu no'g'aylar hozirgi alohida bir turkiy millat bilan uzoqroqdan aloqasi ham bo'lishi mumkin. Bundan tashqari 92 ta o'zbek urug'idan bittasi ham no'g'ay deb atalgan. Demak, ular keyinchalik o'sha do'rmonlar orasiga kirgan bo'lishi mumkin. Endi do'rmonlar boshqa turkiy urug'larga qaraganda, ya'ni turkiy xalqlar tarkibida uchrashishi biroz sirak kuzatiladi. Ko'proq o'zbeklar tarkibida kuzatyapmiz bularni. Keyin ularni turkmanlar bilan ham yonma-yon yuradiganini ko'ramiz. Ya'ni turkmanlar bilan qo'shni bo'lib o'tirgan qishloqlarga duch kelamiz. Hatto o'sha o'zbek urug'lari ro'yxatida turkman, durman deb yonma-yon kelishini ham kuzatamiz. Bu ham o'sha uzoq davrdan beri etnik aloqalar, qo'shnichilikdan dalolat beryapti. Endi masalan, qozoqlarda, qoraqalpoqlarda yoki o'sha qirg'iz qardoshlarimizda nisbatan bular haqida umuman shunday urug'lar bordiki, haqida ma'lumotlar nisbatan kam uchraydi. Bevosita endi ularning o'rganilish tarixiga yuzlanadigan bo'lsak, o'tgan asrda ilmiy o'rganish urug'larni boshlangan va bevosita O'zbekistonda hamda Tojikistonda yashagan do'rmonlarning o'rganilishida Balqis Karmishovaning tadqiqotini alohida zikr etib o'tishimiz kerak. Mazkur olimaning 1959, 1964 hamda 66 yillarda olib borgan davlat tadqiqotlari natijasida Janubiy O'zbekiston hamda Tojikistonda yashagan do'rmonlarning yashash hududlari va unga tegishli bo'lgan demak toifa hamda urug'lar aniqlanganligini ko'rishimiz mumkin. Nima uchun toifa hamda urug' deyapmiz? Buning asosiy sababi bevosita urug'lar kengayishi natijasida ular qabila darajasiga ko'tariladi. Xususan, Orxon Enasoy bitiklari asosida biz xulosalaytgan bo'lsak, ushbu fikrni qabila darajasiga yetishi uchun urug'lar demak 700 ta nafar kishiga yetishi kerak edi. Shu nuqtai nazardan mana ko'rib turibmiz, ular keng hududda tarqalgan edi va ularning soni kengayib borgan va buning natijasida biz ko'rib o'tayotgan davrda, ya'ni 20 asrning o'rtalarida ular qabila darajasiga ko'tarilgan va ular bir nechta urug' hamda toifalardan iborat bo'lgan. Va bevosita mahalliy olimlar bilan bir qatorda xorijlik olimlar tomonidan ham demak urug'lar masalasi o'rganilgan. Masalan, sayyohlar misolida Xanikov, Lagafetlarni biz alohida aytishimiz mumkin, chunki ular dastlabki o'sha o'zbek urug'larining tarkibi to'g'risidagi ma'lumotlarni mahalliy manbalar va ma'lumotlarga asoslangan holatda qayta tuzib chiqishgan va bularda ham demak Do'rmon qabilasi zikr etib o'tiladi. Zamonaviy tadqiqotlarga yuzlanadigan bo'lsak, masalan, Karim Shoniyozov, Ahmadali Asqarov kabi olimlarning asarlarida bevosita umumiy shaklda do'rmonlar haqida ma'lumotlarni biz uchratishimiz mumkin. Bevosita elshunoslik nuqtai nazaridan olib borilgan maxsus tadqiqotlarda hali do'rmon qabilasi haqida bir yirik tadqiqot bizda mavjud emas. Lekin deyishimiz mumkinki, boshqatlar misolida yoki qozoqlar misolida o'sha el yoki elatshunoslik, urug' qabilalarini tarixini o'rganish bugungi kunda ancha taraqqiy etgan, chunki ularda urug' qabilachilik tizimi
bugün kunga qadar yaxshi saqlangan va bu narsani ular qadriyat sifatida ko'proq olib chiqishga harakat qilishadi va shuning natijasi o'laroq ham genetik nuqtai nazardan ham o'sha tarixiy hamda davlat tadqiqotlari asosida qabila va urug'lar nisbatan mufassalroq o'rganilganligini aytishimiz mumkin. Va aynan genetik tadqiqotlar olib borilishi natijasida biz so'nggi tadqiqotlar natijasida ularning R1A galogruppasiga ko'proq tegishli ekanligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ham aniqladik. Guvohi bo'lganingizdek, tarixda har bir urug' vakillari o'ziga xos mavqega ega bo'lishgan va yurt so'rab dovruq qozongan. Ularning boy va qiziqarli tarixini o'rganish esa avlodlar uchun muhim ahamiyat kasb etadi.